Посуда набор qiluvdinglar, обзор ini qilamiz. Посуда larimiz ko'rib turganinglardek hammasi 6 kishilik, narxlari bilan aytib o'taman. Bu посуда miz 1 200 000 so'm, 6 kishilik 44 talik. Bu yoqdagi посуда larimiz 1 milliondan boshlanadi. Santino firmaniki. Santino firmaniki, naqshi bo'rtib chiqqan naqshli. Bu 32 talik. Bundan tepaligilari уже 1 100 000. Bu yoqdagi посуда miz Villeroy firmaniki. Firmasini ko'rsatib o'taylik. Villeroy 34 talik modellari. Ko'ki bor, limon, yana bitta ko'k, mayda gulli seriyasi, bular 900 ming so'mdan. И предмет ko'proq boshqa набор imiz. Buni ham gullari har xil, o'ziga to'g'irlab qo'yganmiz. Gullarni ko'rishingiz mumkin. Buni narxi 1 250 ming so'm. Undan tashqari bu yoqda фарфоровый посуда larimiz bor. Ko'pchilik bon farfor so'raydi. Bon farfor bizada bor. Bemalol kelib ko'rib, tanlab olsanglar bo'ladi. Bon farfor. Buni предмет i 35 talik 2 340 ming so'm. Arzonroq farfor modellarimiz bor. 1,5 milliondan и 1 200 000 lik посуда miz bor. Bu ham Santino, bu ham Santino, bu ham Santino.